Assalomu alaykum do'stlar. Nomus serialini ko'rgan har bir muxlis bu uyni taniydi. Farhodning uyi endi sotuvda. Demak, obzorimizni boshlaymiz. Eshikdan kirishingiz bilan hojatxona, undan keyin o'ng tarafda oshxona. Oshxonamiz sifatli mebellar va zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan. Endi esa zalga. Zalimiz uzunligi 840, eniga 4.5. Birinchi qavatga tepli pol qilingan. Agar kelsak, televizor, konditsioner, hamma jihozlar o'z joyida qoladi. Mana bu dekoratsiya albatta sizni kayfiyatingizni ko'taradi. Bu yerda esa pastki sanuzel. Bu yerdagi jihozlarimiz ham kirishilgan holatda qolishi mumkin. Bu esa pastki qavatdagi yana bir xonamiz. Xohlasangiz mehmonxona, xohlasangiz yotoqxona qilishingiz mumkin. Aytgancha, zirantagida kichik bir kladovkamiz ham bor. Endi esa ikkinchi qavatga qarab yo'l olamiz. Bu dekoratsiya buyurtma asosida men uchun alohida tayyorlangan. Qarang, juda ham chiroyli. Odamni ko'zini quvontiradi. Davom etamiz. Bu esa tepa qavat. Tepa qavatimizda 4 ta yotoqxona, balkon va sanuzel joylashgan. Uyimizning umumiy maydoni 154 kvadrat metr. Bu esa kattalar uchun yotoqxona. Garderobimiz juda keng va qulay va mebel pardalarimiz o'z joyida qoladi. Davom etamiz. Bu endi men uchun ajratilgan xona, lekin siz xohlasangiz yotoqxona qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Bu bolalar xonasi. Bu yerdagi mebellarimiz o'z joyida qolishi mumkin. Davom etamiz. Ha, aytgancha men sizga aytgan balkon mana. Uzunligi 3, eniga 1.5 metr. Ha, to'g'ri degan bitta xona bor. Bu yotoqxonamiz ham ko'rib turganingizdek anchagina shinam. Davom etamiz. Uyimiz mansardali 9-chi qavatda joylashgan. Manzilimiz Sergeli quruvchi 21, shundoqqina 12-chi metr bekat yonida. Mana bu raqamga qo'ng'iroq qilasiz. Uyimizni hujjatlarda hech qanaqa muammo yo'q. O'zimning nomimga rasmiylashtirilgan. Uyning narxini 154 ming deb baholadik.